16. kısım Hızır aleyhisselam. Birinci vakiye. Bola qoling, tezroq. Buncha emillaysiz. Men senga aytsam, kemani qirg'oqqa to'xtatish juda nozik ish. Kema qirg'oqqa urilib ketmasligi kerak. Ne oy bola, nega buncha shoshilyapsan a? Bandargohni ko'rgim kelyapti. Sabr qil Ziyod, bir hikmatli gap bor. Ehtiyotkor bo'lur salomat, shoshqaloqlar qilur nadomat. Bu dangasa odamlarning gapi shekilli? Yo'q, unday demagim o'g'lim. Ko'pni ko'rgan, ko'pni bilgan odamlar ehtiyotkorlik, oqillikni qiymatini, sabr toqatning qadrini yaxshi bilishadi. Sekinroq. Marjon, sal chapga. Xo'p bo'ladi janob kapitan. Kapitan. Ana, yetib ham keldik. Men birinchi bo'lib tushaman. Ehtiyot bo'l, suvga tushib ketma. Biror narsa qidiryapsanmi, bolakay? Ha, ota-onamni qidiryapman. Ularni yo'qotib qo'ydim. Otang dengizchi bo'lsa kerak-a? Yo'q, ota-onam sahroda yashashadi. Ha, men ularni ko'rdim. Qayerda? Bandargoh yaqinidagi mehmonxonada. Ketdik, men bilan yur. Oldin kapitanga aytaylik. Biz borguncha ketib qolishmasin. Uzoqqa ketmaymiz-ku. Unday bo'lsa, men ham siz bilan boraman. Tezroq bo'l, bolakay. Ular bugun yo'lga chiqib ketishmoqchi edi. Bor kuchim bilan yuguryapman. Ziyod! Qayerga ketyapsan? Qayt! Lolo, Ziyod qani? Bilmayman. Nega bilmaysan? Bir notanish odam bilan mana shu tomonga ketdi. Qayoqqa ketyapsan, Ziyod desam, javob ham bermadi. Hayronman. Yana adashib qoldim ekan, a? Hozir gaplashadigan vaqt emas. Tezroq bo'l. Oy, shoshmanglar. Men sizlarga o'xshab yugura olmayman. To'xtasanglarchi. Ziyod, qayerdasan? Men senga ko'rsatib qo'yaman, bola o'g'risi. Taslim bo'l. Taslim bo'l dedim. Hoy o'g'ri. Qo'ya. Bola o'g'risi, men senga ko'rsatib qo'yaman, bola o'g'risi. Endi mening navbatim. Ay, shoshmay tur, yaramas. Bo'ldi, bo'ldi. Berib qo'yaman. Yaxshilab, ta'zirni ye. Ikkinchi bola o'g'irlamaydigan bo'lasan. Jazoingni ol. Qovurg'alarim sindi shekilli. Oy, tush ustimdan. Tush, yaramas. Oy, Seni shoshqaloqliging deb bo'ldi hammasi. Meni shoshqaloqligim nega? Negaligini o'zing bilmayapsanmi? Nega duch kelgan begona odam bilan birga ketib qolding? U ota-onangni ko'rdim. Yur, ularni oldiga olib boraman dedi. Ha, rostana? U qayerdan tanir ekan ota-onangni? Bir pas kutib tursang birga borar edik-ku. Kuta olmadimdi. Eh, shoshqaloq Ziyod, bundan keyin o'ylab ish qil. Seni deb hammamiz xaloq bo'lishimiz mumkin edi. Bo'ldi, hadeb uyaltiravermanglar. Musa alayhissalom bilan Xizr alayhissalom uchrashgandagi voqea esinglardan chiqdimi? Men uni eshitmagan ekanman, janob kapitan. Nimani aytyapsiz? Musa alayhissalomning solih banda bilan uchrashuvi haqidagi qissani eshitmagansiz? Yo'q, eshitmaganman. Aytib bering, yutmos. Payg'ambar Musa alayhissalom Bani Isroilga juda ta'sirli ma'ruza qildilar. O'z otning so'zlaridan odamlarning ko'zlarida yosh paydo bo'ldi.
U zot so'zini tugatgach, bir kishi yonlariga borib shunday dedi. Ey Allohning rasuli, yer yuzida sizdan ham bilimliroq odam bormi? Muso alayhissalom yo'q dedilar. Shu yerda Muso alayhissalom Alloh bilan deyishlari kerak edi. Shoshilib yo'q deb qo'ydilar. Alloh taolo bu xato uchun u zotni qo'ydi va ikki dengiz uchrashgan joyda sendan bilimliroq solih bandam bor dedi. So'ng uni qanday topish yo'lini ko'rsatdi. Xizmatkor yigit baliq tutib, olovda pishirib, savatga solib oldi. Ikkovlari ikki dengiz qo'shilgan joyga yetib borishganda, baliq savatdan sakrab, suvga tushib ketdi. O'sha solih banda bilan uchrashadigan joy shu yer edi. Solih banda kim bo'lgan? Sirat ilmida aytilishicha, uning ismi Xizr bo'lgan. Biz uni Xizr deb talaffuz qilamiz. U o'sha zamonda yer yuzidagi eng ilmli kishi bo'lgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Muso unga senga o'rgatilgan rushtdan menga ham o'rgatmog'ing uchun senga ergashsam maylimi dedi. U esa sen men bilan birga bo'lishga sabr qila olmaysan. Ilmini anglab ola olmaydigan narsanga qanday sabr qilasan dedi. Muso, inshaalloh mening sabrli ekanimni ko'rasan. Senga hech bir ishda osiy bo'lmayman dedi. U menga ergashadigan bo'lsang, o'zim aytib bermagunimcha hech narsa haqida so'ramaysan dedi. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Bu nima to'polon? Chorva to'kilib ketyapti. Nima qilay, janob Hayyim? To'lqinlar juda baland. Bo'ron kelyapti shekilli. Mening ishim yo'q. Menga yangi butun kosa topib berasan. Menga ham. Bo'ron allaqachon boshlangan. Menimcha qirg'oqqa qochishimiz kerak. Menga yordam ber, bolam. O'zim yura olmayman. Xo'p bo'ladi, janob Karim. Nima qilamiz, saqir? Yelkanlarni yig'ish kerak. Endi bo'ron tinguncha kutamiz. Qo'rqyapman, aka. O'zingni qo'lga ol. Qo'rqaningni yo'lovchilar sezmasin. Bu yaqin atrofda kema to'xtaydigan joy yo'qmi? Ko'rib turibsan-ku, kemani boshqara olmayapmiz. Duch kelgan eng yaqin yerda kemani to'xtatishga harakat qilamiz. Kambag'allarning kemasi qirg'oqqa yetib bordi. U yerda Xizr alayhissalom yurgan edilar. Kalomulloh, Muso alayhissalom ham undan ta'lim olish uchun birga edi. Vojab. Bo'ron qanday qilib birdan to'xtab qoldi? Anovi ikki kishi qo'l silkityaptimi? Ularning biri Xizr alayhissalom ekan. Xizr alayhissalom kim? Solih inson, tabarruk zot. Lekin odamlarga ko'p ham aralashavermaydi. Ulardan ham yo'l haqqi olamizmi? Yo'q. U zotning kemaga minishlari biz uchun juda katta sharaf. Nimaning ovozi? Uxlay olmayapman. Menimcha, to'lqinlarning ovozi. Kemaning chetiga urilib, shovqin bo'lyapti. Yo'q, boshqa narsaning ovozi. Xuddi kimdir yog'ochga bolg'a urayotganga o'xshaydi. Biror narsani tuzatishayotgandir-da. Ana buni qaranglar. Xizr alayhissalom kemaning taxtasini ko'chiryapti. Kemani teshyapti. Og'zingga qarab gapir. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Ishonmasangiz, ana turib qarang. Bo'lishi mumkin emas. U zot bunday ish qilmaydilar. Odamlarga ham ishonib bo'lmay qopti-da. Nega u kemaga zarar keltiryapti? Biz undan bir tiyin ham pul olganimiz yo'q-ku. Bismillahirrohmanirrohim. Ikkovi yo'lga tushdi. Bir kemaga minishgan edi. U Xizr uni teshib qo'ydi. Muso kemadagilarni g'arq qilish uchun teshdingmi uni? Juda g'alati ish qilding-ku dedi. U men bilan birga bo'lishga sabr qila olmaysan demabmidim dedi. Muso esimdan chiqqan narsa uchun meni jazolama. Bu ishim uchun meni qiynama dedi. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Nega Xizr kemani teshib qo'ysa,
Musa aleyhisselam undan uzr soraydı. Hikmetini bilmay turib xulosa chiqarishga shoshilma. Kemani cho'qishida qanday hikmat bo'lishi mumkin? Suzib turgan narsani buzibdi-ku. Qissani aytib berishimga xalaq beryapsan. Bunaqa da oxirigacha aytib bera olmayman axir. Tushunsang-chi? Uzr. Lekin men hech tushuna olmayapman-da. Sen o menden yaşırak adam ham hayran kal yaptı ki. Musa aleyhisselam ham hayran kaldılar. Lekin hazırgi bergen vadesini eslab, cimgine unge ergeşke macbur buldular. Ondan kendime buldu. Kemeden çüşüp cönap geçti. Mende zor şirinlikler var. Kim oyunda yutsa oşa bolaga beraman. Yana kalampır tamli şirinlik mi? Yok yok. Sizler bilen hazırlaşıyordun edi. Haytur, sen bekini bolçi, kim seni topken bulsa oşa yutken buladı. Bir pasta yaşırını bulamayın. Tarap dur. Lekin, daraxt barkları orasıge berkinmagin. Seni daraxt deb oylamaylik. Hamma kuzini yumsin. Birden on geçe sanaglar, kanı boşlanglar. Men yaşırınaman. Hay tur! Menga javob ber, tur! Voydot, yordam beringlar! Unga nima bo'ldi? Hushidan ketdimi? Yo'q, o'libdi. Mening onam ham shunday vafot etgan. Qon oqyapti. Uni kim o'ldirdi? Bilmayman. Oh, bolamga nima bo'ldi? Bilmayman. Qasam ichaman, lekin bilmayman. Berkin machoq o'ynayotgandik. Hamma ko'zini yumdi. Keyin ko'zimizni ochsak mana shu yerda yotibdi ekan. Voy bolam, bolam, bolajonim. Mehribon, rahimli Allohning nomi bilan. Ular jo'nab ketishdi. Bir bolani uchatib qolishgan edi. U uni o'ldirdi. Muso, hech kimni o'ldirmagan begunoh jonni o'ldirdingmi? Juda yomon ish qilding-ku, dedi. U esa yana men bilan birga yurishga sabr qila olmaysan demapmidim, dedi. Muso, shundan keyin sendan yana biron narsani so'rasam, meni o'zingga hamroh qilmay qo'yaver. Mendan uzr qabul qilishingni oxirgi yetkazding, dedi. Kim kimdan uzr so'radi? Muso alayhissalom Xizr alayhissalomdan uzr so'radi. Lekin bolani o'ldirgan Xizr alayhissalom-ku? Ha, Ziyod to'g'ri aytibdi. U odam o'ldirdi. Yana qanday odamni? Hech qanday yomon ish qilmagan begunoh bolani o'ldirdi. Ha, shunday bo'ldi, lekin tashqaridan qaraganda shunday bo'ldi. Lekin bu ishlar bekorga bo'lmagan. Bu ishlarning hikmati faqat Xizr alayhissalomga bildirilgan. Yosh bolani o'ldirishni talab qiladigan qanday hikmat ekan u? Muso alayhissalomning qalbidan ham shu fikrlar o'tdi, lekin bu uchrashuv Allohning irodasi bilan bo'layotgani uchun Xizr alayhissalomga bergan va'dasiga rioya qilishdan boshqa iloj topa olmadi. Shuning uchun uzr so'rab inday olmadi. Ikkovlari yana yo'lda davom etishdi. Bo'la qol, hoy eshak. Bilaman, isib chanqab ketgansan. Lekin men sendan ko'proq chanqaganman. Sendan ko'proq charchaganman. Qo'y, eshakka gapirmagin. Odamlarni tezroq chaqir. Sotaylik. Ertalabdan beri baqiraman, baqiraman. Hech kim hech narsa sotib olmadi. Sen astoydil harakat qilmayapsan. Pul kerakmi? Tezroq qimirla. Bo'la qol. Shu arzimagan pulingni pesh qilaverma. Bu qishloqdagi odamlarning hammasi baxil ekan o'zi. Qishlog'imiz yoqmayotgan bo'lsa chiqib ket. Bor, katta ko'cha. Anavi ikkita musofirni qara. Hov, ana. Ular bilan ishing bo'lmasin. Hech kim ularni uyiga kirgizmayapti. Non suv ham, boshmala ham bermayapti. Tekinga bo'lgandan keyin bermaydi-da. To'g'ri qilishadi, tentakmisan? Bir qultum suv beraylik hech bo'lmasa. Pulini to'lab qo'ysin-da, xohlaganicha ichsin. Vo, ajabo. Xizr alayhissalom-ku, u juda yaxshi odam. Ba'zilar uni payg'ambar deyishadi. Kim bo'lsa ham, tekinga bir qultum suv, bir burda non ham bermaymiz. Shakrun, o'rningdan tur, qara. Ikkovi anavi qulab tushaydigan devorni yangilashyapti. Nega?
Birorta odam ularga boshpana ham, non suv ham bermagan edi-ku. Bilmadim, lekin devorni chiroyli qilib, qaytadan tiklab qo'yishdi. Ular yo'lda davom etdilar. Bir shaharga kelib, uning ahlidan taom so'radilar. Ammo ularni ziyofat qilishdan bosh tortdilar. Shu payt ular yerga yiqlay deb turgan devorni ko'rishdi. U uni turg'azib qo'ydi. Muso, xohlasang, buning uchun haq olsang bo'lar edi, dedi. Shunda u, mana shu sen bilan mening o'rtamizdagi ajrashishdir. Endi sen sabr qila olmagan ishlarning ta'vilini aytib beraman, dedi. Bir ortasining sababini tushuna olmayapman. Qissaning qolganini bilmaysanmi? Yo'q, men uni birinchi marta eshitishim. Xizr alayhissalom qilgan ishlarining sababi nima? Hammasini ertaga tushuntirib beraman inshaalloh. Bilgim kelib ichim qizib ketyapti. Ertagacha kuta olmayman. Hozir aytib bering. O'g'lim, biz begona shahardamiz. Ilgari bu yerda bo'lmaganman. Kuppa kunduzi seni o'g'irlab ketmoqchi bo'lishdi. Kechasi bundan ham battar ishlarni qilishlari mumkin. Ha, bu yerlar juda qorong'u ekan. Yuringlar, keta qolaylik. Qissaning davomini eshitgin kelsa ham, noiloj sabr qilyapsan. Men ham senga o'xshab, noiloj jamoaning fikriga qo'shilaman. Ketdik. Siz menga aytib bergan eng ajoyib qissa ekan bu, janob kapitan. Qissaning davomini eshitsang, Allohning hikmatlarini ko'rib, yana ham ko'proq hayratga tushasan. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimon İskender Aşur, İlmi Muharrir Akmalxon Mirhamir, Badi Muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda artistlardan Mahmud İsmoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Jamoliddin Abdujabborov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Sabek Mastonov va Behzod Muhammad Karimov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Choynazar. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akrom. Ma'mur Ahror Yahyoyev.